Iftixorjon nimalar bilan bandsiz? Muxlislar sog'inib qoldi-ku. Fokuslar kam chiqyapti. Oshnajon, mana shu biz kechki smenada tungi smenada ishlayapmiz-da. Nima bo'lardi boshqa? Shu ish, o'qish, boshqa narsalar. Bironta Fokusning yangisidan yo'qmi? Ha, Fokus bor mana. Birdaniga живой Fokus ko'rsatamiz. Xullas mana birdaniga real video qilamiz. Ja nima bo'layotgan bo'lsa. Mana qarashlaringiz mumkin, hammasi razni emas, har xil kattalar. Endi mana bironta kattani tanlang. Üstüge koyayım. Şimdi karayım. Bitti şey çok kılamak o. Bitti orada bitti kartta kuşuladı da. Bitti kartta kuşuladı. Şimdi şu kartta sizin karttayız ekalligi iş onası mı? Kanda akıllı bu köp kartta ki. Şimdi mesela bir kart alayım. Ben şu kartta sizin karttayız. Görüş ihtimali yukarı rak. Ama bu sizin kartınızda aylandı. Xullas mana shunaqa gap. Qolganim hammasi shunaqa kartalar. Endi buni sekretini ochaymi? Ochasang bo'ladi endi buni. Bu yerda mana ikkita karta bo'ladi. Va diqqat qilinglar. Bitta karta ustida va bu ustki kartamiz bizni ko'k karta bo'ladi. Mana ko'k karta. Buni bu yerga qo'ygandan keyin ko'rsatamiz. Uni qizig'i yo'q. Mana bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Orqasini albatta qaramaydi. Tomoshabin zirte. Va orqasini ham ko'rsatasizlar. Faqat mana bu yerga o'tib ketmaysizlar. Mana chunki bu boshda turadi. Mana ko'rsatasizlar va mana bu yerga bu tomonga o'tib ketmaydi. U misol uchun bitta karta tanladi va buni ustiga chiqarasizlar. Mana tuz olmay ekan. Buni ustiga chiqarasizlar da buni mana ko'k kartani qo'yamiz ustiga. Va eng qiyin joyi, bilmadim, balki boya sezilgandir. Mana o'zi keldi va ikkita kartani olasizlar. Ikkita kartani sezdirmasin, ikkita kartani olasizlar va sekingina aylantiramiz. Va bizda tuz kartda nima bo'ladi va buni qo'lga berishimiz mumkin yana qizil kartaga aylanadi. Xullas mana shunaqa oddiy fokus. E'tibor markazingiz bir qadam oldinda bo'ldi. Do'stlar bilan bilashishni unutmang. Hammaga sog'lik omonlik. Albatta qanday fokuslar kerak bo'lsa albatta kommentariyada yozing. Sog' omon bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha. Albatta kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Shunda bizning yangi videolarimizdan xabardor bo'lasiz. O'zi shu gapni aytishga majburman. Nima qilayin? Odamlar ko'radi-da like bosmayapti. 3000 ta obunachi bor. Shu 100 ta ham like bo'lmayapti-da. Давай, ko'rganda ko'rishmiz.